Assalomu alaykum barchaga. Bugun 19 avgust kuni Qo'qon shahrida mana bu ko'rib turgan uzumlaring Amerika kishmish uzumlaridan Sugar Crisp bugungi kunda 70% ga pishib qolgan, mazalari yaxshi. Bittasini kesdik, mana rudiment ham yo'q. Uzum kech pishar uzum sentyabr oyini boshi va o'rtalarida pishib yetiladi. Ko'rish mumkin, mana hali ko'k. Bu to'g'ridan to'g'ri quyosh nuri tushadi, keyin ba'zi bir kimyoviy preparatlarni noto'g'ri ishlatib qo'yganmiz. Bu meva qilgan paytda o'shaning uchun mana bunday dog'lar bo'lib qolgan. Uzum ajoyib qarsildoq, shirin. Hozir ozgina nordon ta'mi bor, to'liq yetib pishirilgani yo'q. Bandlari baquvvat, toza, yaxshi. Kech pishar navlardan keyin serhosil nav. Mana o'tgan yilgi ko'kka qora payvand. Mana o'tgan yilga payvand qilingan. Mana shunda mana 4 ta hosil qo'yilgan. Shu mazasini bilish, qaysi vaqtda pishadi, qanday holatda pishadi, buni ekib ko'paytirsa bo'ladimi yoki yo'qmi degan savollarga mana bugun 19-avgustda Qo'qon shahrida javob oldik. Bemalol buni ekib ko'paytirsa bo'ladi. Novdalari kuchli o'suvchi, yaxshi novdalarni pishiradi. Mana bachki shoxlari ham mana pishgan, pishda davom etyapti. Mana shu bu yilgi novdalar mana pishib yetilishni boshlagan 19-avgust kuniga. Bemalol Sugar Crisp kishmishini ekib ko'paytirishlari mumkin. Xonadonga ham, bozorga ham nihoyatda qulay uzum navi. Ushbu uzum mana Sugar Crisp. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar.